Salom do'stlar, sizlar bilan Gamer Pro do'stlar. Bugungi videomizda kriminal, bu yerda полицейский, qahramon, kriminallar bor, mavjud. Biz masalan полицейский bo'lib ko'ramiz. Agar o'xshamasa, kriminal 3 xilda bo'lib ko'ramiz. Birinchi bo'lib politsiyadan boshlaymiz. Politsiyada qani nechta odam? 3ta odam ekan, faqat полицейский da 3 ta odam. Bo'pti, qurollarni yig'ishtirib olamiz. Masalan, bizga to'pponcha hech emas. Oh, mana shu qurol нормальный. Yana nima, qanaqa qurollarimiz bor? Ha, bu yoqda nima ekan, hammasi, lekin qaranglar. Men bu o'yinda bir marta bor yo'q tekshirib ko'rgandim. Agar mana shu videomizga mos bo'lsa deb. Нормальный ekan, qaranglar. Kriminallarda keyin mana shunaqa mana shunaqa qurol, keyin shunday bomba anaqalar, lekin anaqalarda yo'q ekan. Давай, qahramonlar bir yo'llab, nima deydi, xullas ana shunaqa qilib o'tib ketamiz. Давай. O'zi iya, shahar qani? Hamma yaxshi. Ha, ana ekan. Qani qahramonlarni bir yo'qlab o'tib ketaylik a. Ana. Mana bu yoqda bor shekilli. Давай, bosamiz, qahramonlarni yo'qlab o'tib ketamiz. Agar qahramonga aylana olsak, zo'r bo'ladi. Ye do'stlar, mana keldik. Mana kriminal. Do'stlar, bu video agar qisqacha bo'lib qolgan bo'lsa, endi kesishlarni gapiradigan joylar anaqa bo'lishi kerak do'stlar, ana shuning uchun. Agar mana shu yerga borsam, oh, voh. Yo'q, bo'lmaydi ekan, mana bo'lmaydi ekan. Qahramon bo'lishimiz kerak ekan va o'zimiz joyiga borsak, va avtomatlarimizni berishdi. Oh, nuqta ekan. Давай, o'qlab olamiz. Harbiychasiga yuguramiz. Agar bir 10 tacha anaqa qilganim, yo hammasi endi bo'pti. 3 ta qahramon emas. Kriminal do'st tashlaymiz, o'ldiramiz. Короче, ana shunda anaqa qilamiz. Uy. Umri uzoq bo'lsin. Voy, voy, o'ldik. Do'stlar, o'ldik. Qurolimizni olamiz yana do'stlar. O'lsin, o'lib qoldik. Yana bitta qurol chiqarib, voy, bitta ekan. Qani bomba otadigan joylar nima? Endi va bo'pti, mana shunda yuraveramiz. What the fuck? What the fuck, do'stlar. Ko'ramizlar, mana politsiya anaqasiga kirib olishibdi. Voy. Valla kirib olishibdi-da mollar. 4000 ekan. Ketdik do'stlar. What? Ha, mana uxlamay qolibdi. Iya. Bittalikmidi bu? Ha, bo'ldi. Qochma, mendan qocholmaysan degandim, lekin buni otib olmaydi-da. Buni kutib, meni orqasidan quvlab yuramiz. Do'stlar, короче, 3 ga sanayman va qahramonga aylanamiz. 1 2 3. Mana aytganimdek, 3 ga sanadim va qahramon anaqasiga aylanamiz. Любой qahramonga aylanamiz. Do'stlar, uchiladigan anaqa nima, u anaqa nima deyapti? U ucharkan. U ucharkan do'stlar, ucharkan. Mana bo'ldi, давай yoramiz hammasini do'stlar. Uchadi. Давай, mana shu yerda yoramiz. Birinchi bo'lib ichkarisiga kirib olib turib, tas uramiz. Bo'ldi, bo'ldi, yetadi. Tushundingiz. Oh. Do'stlar, keyin bunaqa bo'lardik. Mashina yaqinroq bo'lmaydi ekanda. Давайте, kim o'g'rilik qildi? U ana u yoqdan chiqib ketgan bu. Do'stlar, o'g'ri chiqib ketibdi. Demoqchi edim, qanaqasiga to'xtanglar, bo'pti. Voy 3 3 3 3. Voy 3. Bo'ldi bu 3. Jonim to'lyapti. To'l, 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 to'l. To'la qolsang-chi. Oppa, bo'lib turib. Voy harom. Voy dog. O'lsin chiqdik degani, lekin Umar ketishdi-yu. Endi 3 ga yaxshi do'stlar, mana endi muzga aylanib yuramiz. Har bittasiga aylanib ko'ramiz. Kriminal. Uy, bunaqa o'zgarmayapti. Uy, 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 uy. Mo'g'ul do'stlar. Ha, bratishka. Qayoqqa ketyapsan? Voy. Давай, ko'rasizlarmi, muzli nimalarda muz bilan yuribman, ustimda muz. Qahramon bo'lsa anaqa zarar emas. 0,000 pul kechdi, rankimiz 7 ekan. Давай. Ko'pchilik menimcha anaqa bo'lyapti, qahramon bo'lgisi kelmaydi. Endi o'g'ri bo'lib pul qahramon ham shu, lekin Nittoda. Ye. Juda yovuz ekan, yovuzmi? Cho'ta yovuzga o'xshayapti-da. Ve do'stlar, yovuz ekan, yovuz anaqasi. Harommi? Voy ana, so'raman. Uy, хорош do'stlar, mana biz. Yopvordik buni. Qahramon bilan o'ynashma degan maqol yaratamiz. O'ynashaman qahramon bilan deb qo'shiq yaratmaydi endi qoldirmoqchi. Piramidada hech qanday gaplar yo'q. O, ana uni yerda qanday bir balomi gap bor shekilli. Tezroq borishimiz kerak. Har holda yaxshidan mashinada borsak u yoqdan bu yoqqa urilib ketamiz. Bunda urilmaymiz ham. Do'stlar, urilmaymiz. Eshitlar, urilmaymiz bunda hech qachon. Mana istasak koinotgacha chiqamiz ham o'shanda endi bunda ham anaqadir boshqa o'yinlarga o'xshab, ya'ni boshqa koinotga chiqsa bo'ladi ba'zilarida. Lekin ba'zi anaqa kriminallar koinotga chiqsa bo'lmaydi yoshingga. Do'stlar, yoramiz. Oh. Bratishkalarni kutib olamiz. Oh, o'zimizga o'xshagan nima ekan? Yo'q, o'ldirib bo'ldim buni qarayda chiqishini. Voy, qachon qoldik. Endi voy, mana bu yoqda ham bor ekan, yorishimiz kerak do'stlar. Endi kim bo'lamiz? Oh, olov, chaqmoq odam bo'lamiz, ey. Ye, do'stlar, mana kelib qoldik. Mana shu anaqaga nima derdi? Xullas, xazinalar joyiga. Mana yoqda mana tiryapti. Men nonga borgim kelyapti. Desida haligini mana shu yerdagi bitta o'g'ri bilan расчетлashib olishimiz kerak. Bo'ldi, давай. Bu o'g'ri bachchalar, mana o'g'ri akalar. Do'stlar, jonni yeb qo'ydi, jonni. Oh. Voydat. Yedi jonni. Yedi. Endi voy, voy, jonni yedi. Do'stlar, bunisi endi yotib olib turib, qilib turib, ne yutamiz shekilli. Bo'ldi, anaqa nima edi, bu yer tugabdi. Davay, bosamiz endi. Qayerda jinoyat? Ana u yerda anaqa karta anaqalarida jinoyat bo'layotgandi. Uy, ana. Давай. Jinoyatchilar makoniga borib bo'lsak, наоборот, o'zimizga zo'r bo'ladi, do'stlar. Yayamizda shunaqa qilib. Uchi, uchi do'stlar, uchi. Bo'l, jinoyatchilar makoniga boramiz, esanglar. Ana. Endi biz bundan ham bo'ldik, do'stlar. Endi Betman aka bo'lamiz. Ko'rmasa bo'lar ekanmiz, lekin biz yugurish endi mos emasda. Endi tejashimiz kerak, bu ham energiya lekin. Lekin uchish rejimini tanlaymiz, endi qarab boshqalarni ham sinab ko'raylik. Pression, kriminal. Herolardan qancha ekan? Herodan 4 tami? Yo, 5 ta. Va olib ketmani. Ha, yo'q. Bundan ketmaymiz, ketaversin. Hozir paydo bo'lganda qilamiz, o'zi tezroq qilmabmizda. Bu ana aytdim. O'pani ketdik. O'g'irlar makoniga boramiz, do'stlar. O'g'irlar makoni uzoq emas ekan. Mana. Do'stlar, 1000 chaqirim deb. 1 left. 1 million yildan so'ng. Topdim, mana shu yerdan turib snayperskiy qilamizda. O'g'irlar deyapmiz. Voy, orqaga, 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 orqaga. Yana orqaga. Kim bilsin o'g'irchi. Do'stlar. Do'stlar, mana shu yerda turib turamiz. Pisib chiqadigan vaqt chiqamizda. Oh, mana shunday qilib turib kutamiz, kutamiz, do'stlar, kutamiz. Bular ichkarida hali bilaman. Qarab turinglar, qarab turinglar. O'zi bilan olib ketadi meni. Iye. Sezilamamikin endi bunga bunaqa bo'lib shundoq. Do'stlar, sezilsam kerak menimcha. Ana shu kutib turibdi meni. Voy harom. Voy voy do'stlar. Do'stlar. O'tmaydi bu o'qlaring endi menga. Chunki sen boshqasisan. Yo'q, nimalar bo'lyapti? Yo'q, do'stlar, ko'rinmaslik xususiyati yaramas. Voy, do'stlar, bu qanaqasiga qahramon bo'ldi, do'stlar. Bunaqalarga qahramon bo'la olmaydi-yu. Yovuz nigohlar. Ye. Bo'pti do'stlar, davay yoramiz. Qancha o'q qancha kam bo'lsa, shuncha kuchli anaqa deganda nima derdi? Kuchliroq qahramon deganda bu. Ularni o'zlarini markaziga boramiz, yoyib yuboramiz, gumdon qilamiz. Ana kichkina anaqa qo'rqar ekanda qahramondan. O'lib qolishini biladi-da u. Qo'yganlar, oho, sher yurak. Qahramonmi, qahramon emasmi? Ko'plarni qarab turgan. Voy ona, yo'q, bu qahramonlar qanaqa qahramon hayronman. Do'stlar, shu bilan bugun videomiz tugadi. Bugun ko'rdinglar, ancha $3250 ishlabmiz. Yaxshi. Do'stlar, bugungi videomizdan qoniqqan bo'lsanglar, rahmat.